Hey, men birinchiman, chunki kattaman. Juda mazali yo'shaydi. Katta rahmat. Arzimaydi. Dada, menga ham ozroq bering. Shoshma, Umar. Hozir buving uchun quyyapman. Lekin rosa ham cho'nqab ketdim. Sabr qiling qarog'im, buvingiz ham cho'nqagan. Kattalarga ko'rsating doimo hurmat. Kattalarga hurmat u kichikka izzat. Xushmuomala bo'ling, boshqani qiling hurmat. Kattalar hamma narsani birinchi olishi kerakmi? Mana buni siz oling, aka. Buni ham. O'yinchoqlarni avval siz o'ynang. Umar, Umar. Duo qilyapmiz, o'g'lim. Bismillahirrohmanirrohim. Yuzi uchun chizay aylana, quloqchalar uchun uch burchak. Nima chizyapsan, Xana? Ko'zlar uchun yana ikki doira. Voy, kulrang qalam qani? Ha, bu yerda ekan. Ha? Hoy, buni men birinchi ishlatishim kerak, chunki men sendan kattaman, Xana. Ha, to'g'ri. Mayli. Charchab ketdim. Endi boshqa nimadir qilaman. Umar, Xana, bu yoqqa kelinglar. Sizlarga bir narsani ko'rsatmoqchiman. Mana! Voy, qoyil, bizga varrak yasadingizmi? Katta rahmat, dadajon. Arzimaydi. Hoy, kelinglar, uchiramiz. Ha? Ketdik, dada, ketdik. Voy, Xana, avval men uchirishim kerak. Chunki sendan kattaman, to'g'rimi, Xana? Rahmat senga, Xana. Kisht, kisht, kisht. Umar, Xana, hammamiz birga o'ynaymiz, xo'pmi? Subhanalloh. Chiroyli biram, ajoyib hamma yoq. O'ynaymiz har dam. Ya men avvalroq uchirmoqchiman. Mening navbatim, meniki. Umar. Shoshma, shoshma. Oy. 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 Yo'q. Oy. Oy, yo'q, dada. Men hali o'ynamadim-ku. Xafa bo'lmanglar, keyin tuzatib beraman, xo'pmi? Lekin meni hoziroq varak uchirgim kelyapti. Ha, bunday qilsak-chi, hozir boshqa o'yin o'ynab turinglar. Haligi Umar, Xana, bunga bir qaranglar. Qo'yay! Biz uchun daraxtga arg'imchoq qilib berdingizmi? Rahmat sizga, bobojon. Men birinchi uchaman. Yo'q, nega doim siz birinchi bo'lyapsiz? Bu g'iramlik. Kutib tur, Xana. Axir men sendan kattaman, to'g'rimi? Men unaqa o'ynamayman. Umar, Xana, kelinglar, doimo ahil o'ynaymiz. Bunaqa tortishmaymiz, xo'pmi? Umar, birinchi bo'lib Xana ucha qolsin, ha? Xana hali bitta ham uchmadi. Lekin bobo, men kattaman-ku. Buni ustiga charchadim. Avval men uchishim kerak emasmi? Umar, ha, albatta, kichiklar kattalarni hurmat qilish kerak, lekin kattalar ham kichiklarni izzat qilish kerakligini unutmasin. Bilib qo'ying, payg'ambarimiz kattaga hurmat deganlar, kichikka esa izzat, barchaga muloyimlik faqat. Menga jondan azizsiz Umar va Xana.
Biz ham yaxshi ko'ramiz. Hurmatda yashang, bobo. Katta rahmat, Umar aka. Rahmat, bobojon. Arzimaydi. Umar, Hanna. Varrakni tuzatib qo'ydim. Voy. Kela qol, Hanna, sen birinchi uchrashishing mumkin. Chunki seni juda ham yaxshi ko'raman. Kichiklarni yaxshi ko'rib qiling izzat. Kattalarga ko'rsating hurmat. Bu Allohga xush kelar. Kichikka izzat, kattaga hurmat. Alloh rozi bo'lsin. Assalomu alaykum. Hoy, endi barcha bilib oling. Har doim kichiklarga izzat, kattalarga hurmat ko'rsatishimiz kerak. Bu Alloh bizdan rozi bo'lishi uchun. Shunday ekan, bir-birimizni hurmat va izzat qilaylik. Alhamdulillah. Ushbu multfilm Porloq media buyurtmasiga ko'ra Registon telekanali uchun o'zbek tiliga o'girildi.